Qoravoyi minish ozroq qiyin, chang bo'ladi, lekin ishoning, moykadan keyin maza qilib haydaysiz. 3 fazali moykani so'raganlar bor, bilmaganlar bor ekan. Xullas, sizga hozir qisqacha aytib o'taman. Qora mashinani 3 faza nima uchun yuvishingiz kerak? Birinchi fazaga nimalar kiradi? Qarang, birinchi fazaga mashina yaxshilab, yaxtak suv bilan kunni issig'ida yaxtak suv sepilib, mashinaning kuzovini yaxshilab sovutiladi. Ana undan keyin bez kontaktni shampun sepiladi. Bez kontakt shampun sepilgandan keyin mashina o'zini kirlarini eritadi. Ya'ni qo'l bilan ishqalamaslik kerak. Kirlari, ustidagi qum zarralari erib oqadi. Ustidan yaxshilab chiroyli qilib karcher sepiladi. Ya'ni kirlar oqiziladi. Ana undan keyin nano shampunimiz bor akalar. Nano shampun sepiladi yana bir marta. Polni shampuni sepiladi. Ana undan keyin makaronka, ya'ni o'zi ana bu gubka bilan mashinaning ustini ishqalab kirlari artiladi. Ana undan keyin mashinaning ustiga yana bitta karcher yaxshilab sepilgandan keyin ustiga vosk sepiladi. Voskimiz nima vazifani bajaradi? Mashinani yaltirashini juda ham kuchaytirib beradi va keramikskiy effekt beradi. Ya'ni ustida chang turmasligini ta'minlab beradigan narsamiz. Endi uzoq emas, bir haftadan 10 kungacha o'sha effekt yo'qolmaydi. Bizda doimiy mijozlarimiz bilishadi. Men o'zim ham qadimcha yudiraman-ku. Yomg'irda, misol dvorniklarga, misol antidoj shart emas. Bizni 3 fazali har doim yudirib yursangiz, o'sha antidoj bo'lib ketadi, laboylaringiz ham. Keyin mashinani misol ko'p qirilib chizilib ketmaydi. Sababi o'sha keramikskiy effekt bo'lgandan keyin chizilishi ham ancha kamayadi. Siz bir yilda bir marta polirovka qilishingiz shart bo'lmay qoladi. Ko'p ko'rganmiz, chizilib yotgan mashina 1 yil davomida bizning moykamizga yuvilgandan keyin mana shunaqa chiroyli ko'rinishga keladi. Mana misol uchun mana shu mashina polirovka qilinmagan, keramika qilinmagan, lekin effektini siz ko'rib turibsiz mana.